Mehr oqibat, do'stlik, birodarlik, bir-birovning quvonchli damlarida ham, tashvishli damlarida ham birga bo'lish, bir-birovni qo'llab-quvvatlash xalqimizning azaliy odatlaridandir. Ana shunday ezgu amallar hayotimizga faiz baxsh etibgina qolmay, necha-necha insonlarning hayotiga ishtiyoqini, ertangi kunga ishonchini oshiradi. Bugungidek qishning izg'irinli kunlarida isitish tizimi xarajatlarining oshishi, oila a'zolarining qishki kiyim-kechaklar uchun qo'shimcha sarf xarajatlar ba'zi xonadonlarda iqtisodiy yetishmovchilik liklarni keltirib chiqarmoqda. Ushbu mavsumda kam ta'minlangan yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan mehr harakati ko'pchilikka madad bo'lmoqda. Milliy qadriyat darajasiga ko'tarilgan mehr oqibat, saxovat, himmat, oliy janoblik kabi fazilatlarni ulug'lab kelayotgan yurtdoshlarimiz bu harakatga bosh qo'shib, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamiga beminnat ko'mak berib, jamiyatimizda tinchlik, osoyishtalik, hamjihatlik ustuvorligini ta'minlashga munosib hissa qo'shishmoqda. Ana shunday insonlardan biri Qipchoqlik tadbirkor, Qipchoq g'alla klasteri mas'uliyati cheklangan jamiyati ta'sischisi Bahrom Yo'ldoshevdir. Ushbu klaster Amudaryo tumanida faoliyat yuritayotgan 327 ta fermer xo'jaliklarining 5861 gektar g'alla maydonlarini qamrab olgan. O'tgan yili ushbu maydonlarda bug'doydan yuqori hosil olindi. 2023 yil hosili uchun bug'doy ekilgan dalalarda ham to'liq nihol olinib, kuzgi parvarish, oziqlantirish ishlari agrotexnika qoidalari asosida sifatli bajarildi. Buning uchun klaster tomonidan g'allakorlar zarur o'g'itlar, zararkunandalarga qarshi preparatlar bilan yetarli ta'minlandi. Tumanimizda aholining asosiy oziq-ovqat mahsuloti mo'l g'alla yetishtirish yo'lidagi sa'y harakatlari samarali bo'lmoqda. 18 dekabr kuni klaster ta'sischisi Bahrom Yo'ldoshev Qipchoq ovul va shaharcha, Daryoboyi, Beshton mahallalari hamda Nazarxon ovul fuqarolar yig'inlari tavsiyalariga ko'ra, hududlardagi kam ta'minlangan 20 ta oilalarga kartoshka, piyoz, un, yog, guruch kabi oziq-ovqat mahsulotlari, qishki kiyimlar hadya etdi. Mahsulotlarni jamiyat raisi Erkinboy Allamov tarqatdi va barcha xonadonlar a'zolarini kirib kelayotgan yangi yil bilan qizg'in qutladi. Mehr harakati doirasidagi ushbu savobli amal 20 ta xonadonga yorug'lik olib kirdi. Shunisi e'tiborliki, xalqimiz tarixiga nazar solsak, taraqqiyotning barcha davrlarida ham ajdodlarimiz turli sinov tashvishlarni hamjihatlik bilan yengib kelganini, borini el bilan birga baham ko'rib kelganini anglaymiz. Ulug' qadriyatlarimizga sodiq barcha yurtdoshlarimizni ushbu xayrli ishlarga hissa qo'shishga chorlab qolamiz. Insoniylik, bag'rikenglik, mehr-muruvvat xalqimizga xos olijanob fazilatlardan sanaladi. Shu bois muhtoj bo'lgan vatandoshlarimizga yordam qo'lini cho'zish, ularning yumushini yengillatish, olis manzillarda istiqomat qilayotganlarning holdan xabar olishni maqsad qilgan Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari bu safar ham eng uzoq manzillardan biriga yo'l oldi. Olis manzillardagi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishi sust bo'lgan qishloq va ovul ahliga amaliy yordam ko'rsatish, ular holdan xabar olish, moddiy va ma'naviy ko'mak berish maqsadida Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxtako'pir tumanining Qo'ng'iratko'l ovuliga milliy armiyamiz yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida saxovat va vatanparvarlik karvonlari yetib bordi. Mamlakatimizda o'sib kelayotgan yosh avlodning ta'lim tizimini yangi bosqichga chiqarish, chekka ovul va qishloqlarda bolalarning o'qishi uchun shinam va ko'rkam sharoitlar yaratish maqsadida joriy yil kapital ta'mirdan chiqqan ovulning qozoq tiliga ixtisoslashgan 18-son umumta'lim maktabida Armiya va yoshlar deb nomlangan vatanparvarlik festivalidan boshlandi. Unda Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov ishtirok etib, bugun mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida yosh avlodni vatanparvarlik, yurtga sodiqlik, fidoilik ruhida tarbiyalash kabi olijanob maqsadlar mujassam ekanligini ta'kidladi. Farzandlarimiz hech kimdan kam bo'lmay kamol topishi uchun barcha kuchlar safarbar etilayotganligini e'tirof etdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat madhiyalari harbiy orkestr tomonidan ijro etilib, o'quvchi yoshlar va harbiy xizmatchilar jo'rligida kuylandi. Vatanparvarlikni tarannum etuvchi kuy va qo'shiqlar
shodon navolar ovul ahli va o'quvchilarga bir olam shodlik ulashib, bayramona kayfiyat hadya etdi. Faxriy qorovul vzvodi tomonidan namoyish etilgan saf elementlari hamda harbiy xizmatchilarning qo'l jangi ko'rgazmasi bilan chiqishlari bolajonlarda iliq taassurotlar qoldirib, ularda kelgusida vatan himoyachisi bo'lish orzusini uyg'otdi. Jamoaviy o'yinlar bilan davom etgan estafeta bahslari o'quvchilarning bir jamoa bo'lib hamjihatlikda harakat qilishiga o'rgatdi. G'olib va sovrindorlar harbiy okrug tomonidan esdalik sovg'alari va kitob to'plamlari bilan taqdirlandi. Jangovar qurol aslaha hamda harbiy aloqa va radiatsion kimyoviy zaharlanishni aniqlashga mo'ljallangan asbob-uskunalarning ko'rgazmasi o'g'il-qizlarda katta qiziqish uyg'otib, harbiy qudratni namoyish etdi. Qo'ng'irat ko'lliklarga salomatlik ulashish maqsadida kelgan Nukus harbiy gospitali mutaxassislari tomonidan aholi va bolalar uchun beg'araz tibbiy ko'riklar o'tkazilib, tezkor laboratoriya tashxisi, ultratovushli apparat tekshiruvi hamda boshqa shifokorlarning sayyor qabuli tashkil etildi. Ta'kidlash joizki, kapital ta'mirdan chiqqan ushbu maktabning chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qitish samaradorligini oshirish, moddiy o'quv bazalarini takomillashtirish, yoshlarni armiyaga sifatli tayyorlash tizimi yuksaltirish maqsadida harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan sinfxona va foye qismiga ko'rgazmali plakatlar, harbiy anjom aslahalar hamda qurollarning maketlari taqdim etildi. Odamiylik, mehr-oqibat, insonparvarlik, bag'rikenglik kabi ezgu amallar xalqimizda azal-azaldan ulug'lanib kelinadi. Insonparvarlik fazilatlari bizda qadriyat darajasiga ko'tarilib, ajdodlardan meros sifatida qadrlanadi. Harbiy xizmatchilardan iborat saxovat guruhi ijtimoiy himoyaga birinchi navbatda muhtoj bo'lgan vatandoshlarimiz uylarga borilib, ular holdan xabar olindi, moddiy va ma'naviy yordam berildi. Xalqimizni yanada birlashishga, hamjihat bo'lishga undayotgan ushbu gumanitar aksiya doirasida Qo'ng'irat ko'l ovulida istiqomat qilayotgan 4 nafar oilaga mehr-saxovat ulashildi. Bayram arafasida kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan hamda jismoniy imkoniyati cheklangan aholiga birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari, oyoq kiyimlar xizmat muddatini o'tagan bo'lsa-da, ammo yaroqli holda saqlangan mebel va oshxona jihozlari tarqatildi. Mehr-saxovat, muruvvat va insoniylik tamoyillariga asoslangan xayriya tadbirlari harbiy okrug tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasining boshqa chekka ovullarida ham davom ettiriladi. Xalqning o'quvchilarimizning vatanparvarlarga bir tayyorligin asrash uchun Arg'abas okrugining qaribilar kelib maktabimizda bir kecha o'tkazib maktabimizning o'quvchilarini yana muallimlarini ulkan bir ko'ngil ko'tarishdek darajaga yetkizdi. Maktabimizda 179 o'quvchi bo'lib, har biri sol jang'i voyenilarning ko'rsatgan musobaqalarga qatnashib, o'zlarida ulkan bir ko'tarinki kuch quvvat bo'lib, bular ham bir vatanparvarlik jigirga ega bo'lib, vatan qo'rqoq degan maqsadni o'z oldiga ko'z oldiga keltirdi. Vatanni qaytib qo'rqoq kerak degan o'zlari bildi. Ularning muallimlarimizning orasida da ulkan bir ta'sirat qoldirdi. Mineki bugun qaribilarimiz kelib, vatan parvar ruhunda tarbiyalanib atganda, o'quvchilarni yuritib atganda, sol askeriy o'yinlarni ko'rsatgan vaqtida o'quvchilarimizga ulkan bir motivatsiya bo'ldi. Maktabimizning bir klassini ham sol bir koridorni so'g'an baran degan shig'ini barin bezab berib, ulkan voyeniy tayindaydigan maktabdek bo'lib ko'rindi maktabimiz. Biz Arg'abas okrugiga ulkan bir rahmatlar aytamiz. Alif B bayrami 1 sinf o'quvchilarining 1 erishgan yutuqlarini o'zida mujassam etgan savodxonlik bayrami hisoblanadi. Shu bois o'quvchilar ushbu kunga qizg'in tayyorgarlik ko'rish bilan birga o'zlari ta'limda erishgan yutuqlarini amalda namoyish etish uchun savodxonlik bayramini orziqib kutadilar. Amudaryo tumani xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi 11 sonli umumta'lim maktabi filial o'quv maskanida 1 sinf o'quvchilarining savodxonlik bayrami tadbiriga ham jajji bolajonlar qizg'in tayyorgarlik ko'rdilar. Avval
balo tadbir o'tkaziladigan xona, 1-sinf o'quvchilari tomonidan plastilindan yasalgan o'yinchoqlar, turli buyumlar, o'zlari chizgan suratlar, gullar, eng chiroyli husniy xat daftarlari, ertak qahramonlari rasmlari bilan bezatildi. Savodxonlik bayrami tadbirida 11-sonli maktabning filial o'quv maskani, boshlang'ich sinflar o'qituvchilari va o'quvchilari hamda 1-sinf o'quvchilarining ota-onalari ishtirok etdilar. Joriy yilning 17-dekabr sanasida bo'lib o'tgan mazkur tadbirda 1-sinf o'quvchilarining ota-onalari so'zga chiqishib, farzandlarini o'qishni o'rganganlari bilan, o'z navbatida o'qituvchilar esa ota-onalarini farzandlarining ilm-irfon o'rganish sari dadil qadam qo'yayotganliklari bilan tabriklashdi. Tadbir davomida bolajonlar o'zbek tili alifbesidagi tovushlarni ifoda etuvchi jamoaviy sahna ko'rinishini namoyish etishdi. Har bir tovushga chiroyli she'riy ta'riflar berishdi. Ona, vatan, mustaqillik, tinchlik va do'stlikni, ona tabiat go'zalliklarini tarannum etuvchi she'rlar, qo'shiqlar aytishdi, raqslar ijro etishdi. O'qishni o'rgangan bolajonlar o'qituvchilari va ota-onalarga bo'g'irsoq ertagi asosidagi o'zlari tayyorlagan sahna ko'rinishini ham namoyish etishdi. Shundan so'ng o'quvchilar birma-bir sahnaga chiqishib, maktab, ilmning qadri, ustoz haqida she'rlar aytishib, jamoaviy va yakka raqslar ijro etishdi. Ayniqsa shirin tilli bolajonlar tomonidan tayyorlangan Sholg'om ertagi asosidagi qo'g'irchoq teatri tomoshasi barchada katta taassurot uyg'otdi. Ushbu ertak qahramonlari orqali bolalar rostgo'ylik, o'zaro ahillik va birdamlik, do'stlikning qudratini amalda namoyon qildilar. Bo'lib o'tgan alifbe bayrami 1-sinf o'quvchilari uchun haqiqiy savodxonlik bayramiga aylanib ketdi. O'qishni o'rgangan bolalar tadbir yakunida qadrdon alifbe kitobi bilan xayrlashib, o'qish va ona tili kitoblarini xursandlik bilan kutib olishdi. Ushbu tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan maqsad 1-sinf o'quvchilarining dastlabki olgan bilim va ko'nikmalarini sinovdan o'tkazish, yosh avlodni vatanga muhabbat, ota-onani, ustozni qadrlash, maktabni sevish, maktab mulkini ko'z qorachig'idek asrash ruhida tarbiyalash, kitobga mehr uyg'otish, og'zaki nutq madaniyatini rivojlantirish, kitobga mehr uyg'otishdan iborat. 11-sonli maktabning filial o'quv maskanida bo'lib o'tgan tadbirda o'qishni o'rgangan bolalar tadbirning mazmun mohiyati orqali ushbu talab va maqsadni amalda namoyon etishib, ustozlarni va ota-onalarini xursand qilishdi. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, aziz ustozlar, mami va mening shirintoy bolajonlarim. Sizlarni bugungi bolalik xotiralarida saqlanib qoluvchi savodxonlik bayramingiz bilan hamda barchangizni yaqinlashib kelayotgan yangi yil bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Allohim mana shu bolajonlarning har biri mehribon ota-onasiga, jonajon xalqimizga, ona O'zbekistonimizga xizmat qiladigan bilimdon, aqlli farzandlar bo'lib yetishsin. Bularning har biri har doim a'lo baholarga o'qib, bilimdon bolalar bo'lib yetishiga tilakdoshman.